2 avtomobiliga 3 поколение qo'yib berdik. Оборот ko'tarishini ko'ryapsizlar, juda ham идеальный. Доли sekundda 100 ga chiqib ketadi. Bomba qilmaydi. Bemalol 3 поколение qo'ydirsang bo'ladi 2.4 motoriga. 100 talik balon juda ham идеальный qilib, imkon qadar kerak qilib qo'yib berdik. Ko'rib o'tishlaring, laboratoriyada специально tekshiryapmiz. Bagaj ham juda ham katta joy qoladi. Old qismiga bu Jidai. Xo'p, bunga biz 3 поколение yig'ib berdik. Ko'rib o'tishlaring mumkin. Hozir PNR bilan tekshiryapmiz. Специальный original reduktorlari bilan va emulyator bilan чётко qilib установка qildik va включатель ni ham mana shu joyiga идеальный qilib qo'yib berdik. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, 24 ga 7 ga taklif qilib qolamiz. Xo'p, akalar, bu Kia Sonet avtomobilimiz bizni Instagramdan ko'rib ketdi. Xo'p, bu avtomobilga biz propan optimal qilib qo'yib berdik. 115 ot kuchiga mo'ljallangan 8 ta injektor, 4 silindr. Keling, men sizga запчасть lar bilan tanishtirib o'taman. Bu avtomobilimizga скидка narxida propan установка, xo'p, Stag 300 original miyamiz, xo'p, AZK турецкий reduktorimiz, real форсунка miz, faqat форсунка miz Xitoyniki. Клиент shuni xohladi. Xo'p, Fagimina original шланга lar bilan ideal qilib yurg'izib berdik. Ishlab turishini ko'rib turibsizlar. Soatda ishlab, mana shu установка скидка da hozirgi vaqtga 4 million 400 ming so'm. Mashinasi bor tanishlaring срочно videoni yuborib qo'yinglar, haqlaringga duo qiladi. Va bu avtomobilimizga 40 talik balon qo'yib berdik. Juda ham ideal qilib ko'rib o'tishlaring mumkin. Propan balon, турецкий, kafolati bor balonlarni qo'yib berdik. O'rtacha 400 km beradi.